Короче, bu kameraga apasi deb nom qo'ydim. Uka, mana kamera bo'ladimi? Qanaqa kamera endi bu, aka? O, kamera qarang. Bo'yni yo'q menga o'xshab buni, aka. Потолочный kamerada ovozlari ham bor, kechki payt ночной rejimi ham zo'r ishlaydi. Молодец, yo'qmi? O'zim bilan bir xil ekanda, aka. 10 ta farq topinglar. Aka, buni Andijon bo'ylab qo'yib beraverasizmi bunaqa kameralarni? Ha, Andijon bo'ylab qo'yamiz. Boshqa kameralar ham bor sizlarda. Boshqalari ham bor. 4 megapiksel, 6, 8. Молодец. Men telefon qilib falon pul bo'lib ketarmikin deb anaqa qilgandim, arzimagan pul ekan. Er kimga qanaqa bilmadim, men ma'qul topdim. Pastga nomerlarni qo'yib qo'ysak, Andijon bo'ylab любой yerga qo'yasiz, Xonobodmi, Bekobodmi, qayer bo'lsa ham. Hamma yo'q. Akalar, просто murojaat qilib, batafsil ma'lumotlar beringlar, aka chiroyli qilib kamera qo'yib beradi. Hozir men o'zim xonadonimga qo'ydiryapman, bir jarayonini ham ko'rib olasizlar. Короче, bu kameraga apasi deb nom qo'ydim. Chunki bir xil ekanmiz. Buni ham bo'yni, meni ham bo'ynim yo'q. Kamera, apasi kameralari.